خواست کنه ولارده جدی کت امکانیت وارد اگر کیم خبر با مثلا باز کن کوپ آدم خبره یادر 2005-2006 yıllarda Gulnora Karimovaning fond forumi O'zbekiston Rossiya madaniyati forumi degan nomi bilan paydo bo'ldi. O'shanda o'sha siz aytgan Nabab Abdurahmonov hammalari qatnashib, bu juda katta o'sha Rossatunisi degan tashkilot o'shalarga imkoniyatlar tug'dirgan edi. Hozir endi bular bu yerda faoliyat ko'rsatishi o'sha davrda shunaqa edi. Gulnora shuni tarafdori edi. Shuni albatta shu faktni aytish kerak. Nimaga siz Nabab Abdurahmonov to'g'risida mana gapiradigan bo'lsangiz, shunda qatnashgan, nima bu qatnashmadi va anchadan beri bunaqa jarayonlarda qatnashadigan rejissyor. Endi O'zbekistonda nima bo'layotgani, birinchidan o'rganish, vaziyatni, informatsiya yig'ish bu eshityapsizmi? Alo. Eshityapman, eshityapman. Nega rus tili o'qituvchilari, masalan o'sha qarang, mana Buxorodagi rus tili o'qituvchilari. Ha. Mana bularni olib bu rasmiy bu doiralar va rasmiy xilma xil uchrashuvlar tadbirlar bo'ladi va rasmiy tadbirlardan tashqari norasmiy uchrashuvlar bo'lib ularda albatta vaziyat informatsiyani yig'ish O'zbekistonda va O'zbekistonda qanaqadir bu Rossotrudnikstvoni faoliyati manimcha siyosiy doiralarga kirish qiyin O'zbekistonda hali Rossiya taras lobbilarni paydo bo'lishi uchun balkim bordir bu alohida tema hozir man to'g'risida gapirmayman lekin mana shu jamoatchilik ichida shunaqa lobbilarni tashkil etish va tashkil etishga birinchi qadam qo'yish desagan bo'ladi bu lobbini paydo bo'lishi yana bir bor aytmoqchiman o'sha fondni paydo bo'lganda 2005-2006 yildan boshlanadi Gulnorani faoliyatida u ichida ko'p har xil tadbirlar bo'ldi mana endi hozir yangi bir vaziyat paydo bo'ldi shundan foydalanishmoqchi albatta bu kuchaytirish Rossiyani bu yerda bilasiz o'zbek tilida rus ingliz tiliga o'tish jarayoni boshlandi O'zbekistonda bu tabiiy hol O'zbekiston kim hukumat tepasida bo'lmasin islohot o'tkazaman desa rivojlangan iqtisodiyotlar bilan jahon iqtisodiyot davlatlarini agar olganda jivorlangan iqtisodiyotlar rivojlangan davlatlar bilan yaqin munosabatda bo'lish kerak demak bunda eng asosiy qurol bu ingliz tili ingliz tilini kirib kelishi bo'yicha ko'pgina yangi qonunlar paydo bo'ldi O'zbekistonda shuni kengaytirish o'rganish va chuqurlashtirish va katta masshtab siyosatda o'rganish shuni albatta buni orqasida endi Rossiya Federatsiyasi xavotir ko'rishi bor bilasiz qayerda bir nima bo'lsa shu yerda raqobatbardoshlikni sezib demak rus tilini ham bir qanaqadir bu yerda kuchaytirishga harakat menimcha u ikkinchi endi muammo buni bir ko'pirtirib ko'rsatish O'zbekistonda shu muammoni va kelajakda balkim bundan bog'liq bo'lgan loyihalar lekin bu yerda bir nima qilish qiyin agar davlat miqyosida yordam bo'lmasa rus tilini qanaqadir kengayib boshqa o'rganishi masalan boshlang'ich maktablarda qiyin bo'ladi bizani ziyolilar ichida o'sha man aytib o'tdim Rossiya parast Putin parast doiralarni kuchaytirishi va shundan menda bitta savol paydo bo'ladi bizada O'zbekistonda kimdirdan grant olish chet eldan yordam olish juda murakkab muammo nima uchun O'zbekistonga bitta teatrga shunday oson yordam berish Rossiya yordam berishi nima uchun O'zbekistonda o'zbek tilida teatrlar rivojlanmaydi O'zbekistonga hukumatiga savol man beraman O'zbekistonda tarjima maktabi yo chet el adabiyoti o'zbek tiliga tarjima qilish o'zbek tilida chiqadigan adabiyot proza bilan bog'liq va hokazo ko'p savol madaniy tadbirlar bo'yicha bizda O'zbekistonda masalan savollar ko'p masalan bu yerda bitta yana bitta savol paydo bo'ladi juda ko'p o'zbeklar faqat ruslarimiz haligacha o'zbek tilini bilmaydi buni necha yil bo'ldi davlat tili qonuni qabul qilganligi haligacha bilmaydi haligacha ko'p bu fakt yani dastur bor ekanda man ko'rdim slavyan yozuvi dasturi bor ekan va o'sha qabul qilingan lotin yozuviga o'tishni tanqid qiluvchi maqolalarni rag'batlantirish va o'sha slavyan yozuvi kirill yozuvini rag'batlantirish dasturlari ham bor ekanda mana mashinasi juda qiziq nimaga O'zbekistonda reaksiya yo'q nimaga nima uchun man shuni savol beraman bizani hukumatga Rossotrudnikstvo deyapti bizada 2004 yilmi 2003 yildan butun hamma lotin alifbosiga o'tish kerak edi bolalar maktabda lotin alifbosidan tayyorlanib chiqqan biza nima qilamiz qachongacha bu cho'ziladi bu jarayon bu o'tish davri
bizani bir filologim tanishim so'ragan, savol bergan bizani oliy majlis deputatlariga, o'sha nimaga shu qonun qabul qilindi hozirgacha o'tmadinglar, siz sezmaysiz desa, u qabul qilgan deputatlar yo'q hozir, xuddiki qonun shu vaqtgacha kuchini yo'qotmaydiki, o'sha mana shu chaqiriq deputatlar faoliyat ko'rsatguncha. Agar shu deputatlarni faoliyati tamom bo'lgandan keyin, demak qonunlarni kuchini yo'qotar ekan. Nimaga bizada shu narsa yo'q? Nimaga, nima uchun bizada hozir shu narsa bir qanaqadir reaksiya yo'q? Bu juda muhim narsa. Buni hozir javob berish kerakki, bizda o'zbek tilini va lotin alifbosini ahvoli shundaki, biz buni amaliyot qilamizmi yo'qmi? Chunki hozir amaliyot qilish kerak. Yoqmasa kimga? Yoqadimi, yoqmaydimi? Chunki birinchidan bu eng rivojlangan mamlakatlarni tillariga, alifbosiga yaqinlashtiradi va ikkinchidan va ularni tilida chiqadigan asosiy ilmiy va texnik resurslar o'shalarni tilida, o'sha tillar ingliz tili, fransuz, nemis tilini olsak, turk tilini ham olsak, lotin alifbosi chiqadi. Va ikkinchisi, bu bolalar o'rganib chiqqan maktabdan, bularni boshqatdan qaytarib bo'lmaydi, boshqatdan kirill yozuviga o'tib bo'lmaydi. Kirill yozuviga o'tishi bu umuman hech qanaqa bunga bir imkoniyatlar hozir madaniy siyosiy sabablar ham yo'q. Shuni tanqid qilishi, to'g'ridan to'g'ri teatrga pul berishi nima uchun O'zbekiston davlati shunga hech qanaqa reaksiyasi? Nima uchun O'zbekiston? Men rossiyalik tadqiqotchi nimaga savol berdim, Artyom Ulyanovga savol bersam unaqa dedi. Bu endi reallik dedi. Markaziy Osiyodagi davlatlar, xususan O'zbekistonga ta'sir qilish fursati keldi. O'zbekiston Rossiyani bunday ta'siriga bemalol beriluvchan davlat sifatida ko'riladi dedi Ulyanov va Rossiya bunday fursatni qo'ldan bermaydi dedi va hokazo. Shu ma'nodagi ishlar emasmi bo'layotgan narsa hozirgi? Shu ma'nodagi ishlar. Buni eng katta bo'lti muammo bu odamlarga tushuntirish nima bo'layotganini. Chunki O'zbekiston, siz Ulyanovni, men bitta fikrga qo'shilmayman, Ulyanov nimaga aytyaptiki, bu xos foydalanish. Foydalanish to'g'ri, lekin oqibati qanaqa bo'ladi? Birinchidan, Rossiya hozir Ukrainani janubiy sharqi va Ukrainani Qrim viloyati uchun juda katta mablag' ketkazmoqchi va nafaqa fondini ham ishlatmoqchi. Bu hech strategik moliyaviy resurslar bu. Shuning uchun men bu nimaga bu fakt hozir keltiryapman? U men bizni eshitayotgan Rossiya paras, Putin paras, sodda va bizni sodda xalqimizga, sodda o'sha qatlamlarga shuni tushuntirmoqchimanki, Rossiyani bu yerda qanaqadir pulini tikib katta jarayon qilib islohot qiladigan pullari ham yo'q. 30 million o'zbekni boqadigan, 30 million o'zbekka ish yaratadigan, 30 million o'zbeklarga islohot qiladigan, o'zida islohotga kuchi puli yetmayapti. Ikkinchi, bu asosiy muammo, bu yerda nazorat qilmasdan mas'uliyatsiz o'zini o'sha parast guruhlarini yaratib va O'zbekistonni biologik va xom ashyo resurslarini o'zini monopoliyalar orqali, Gazprom, Rosatom shunga o'xshagan tashkilotlar orqali nazorat qilish. Va yana bitta narsa, O'zbekiston tarixdan, sovet tarixidan markazi bo'lib kelgan Markaziy Osiyoni, Turkistonni. Bu Rossiya imperiyasi davrida, Rossiya imperiyasi davridan ham oldin Turkiya sulolalarini inobatga olganda va Rossiya imperiyasi qulagandan keyin ham Kalinin bu yoqqa kelib, sizlar Markaziy Osiyo xalqlariga katta og'a bo'lasizlar. Nega keyin buni boshqa tomoni bor edi, buni hech kim bilmaydi. Ammo o'zingni elitingni, o'zligingni, o'zingni tilingni yo'qotasan. Butun kuchingni boshqalarga berasan, o'zingga kuching qolmaydi. Biz hozir o'sha davrga tushib qoldik. Masalan, bizani o'sha hamma butun resurslarimizni yo'qotib, og'ir ahvolga bu sovet davrida ham bo'lgan, bu mustaqillik davrida ham o'zini asoratlari bo'lgan. Endi hozir shu tarixiy tomondan ham qaraganda, bularda bitta narsa bor, maqsad shu O'zbekistonni nazorat qilish 100%. O'zbekistonsiz o'sha boshqona ittifoqi ham qurilib bo'lmaydi, chunki Qirg'iziston, Tojikiston hech qanaqa imkoniyatlarga erishmaydi o'sha kirganda, foydasi ham yo'q, imkoniyatlarga erishmaydi o'sha ittifoqqa kirganda. Lekin O'zbekiston uchun, manfaatlari uchun, buni men bizni o'sha radio eshituvchilariga aytmoqchiman, nima olib keladi? Qirg'izistonda, Tojikistonda, asosan Qirg'izistonda Rossiya o'zini Qirg'iziston gidroresurslarini o'zlashtirib va Rus gidro katta gidroelektrostansiya Qambarata quryapti. O'zbekiston uchun bu suv tansiqligi, suv masalasi kuchayadi. Boshqa hech qanaqa foydasi yo'q. Kimdir o'ylasa-ki, bu O'zbekistonga yangi dollarlar keladi, yangi pensiyalar keladi, ish joylar keladi desa kelmaydi.
nima keladi, ko'proq o'zbek borib rossiyada mardikorlik bo'lib ishlaydi. Hozir o'zbekiston uchun bitta muammo, bu o'zbekiston hukumatining ham aybi, juda katta aybi, lekin bu undan battar kuchayib ketadi. Boshqa hech qanaqa oqibatiga 30 million o'zbek kerak emas ularga, ularga boshqa narsa kerak. Mana mashina bizani o'zbeklar bilan ertaga o'sha agressiv o'zbekiston davlati, o'zbekiston davlatiga savollar bor, nima uchun shunaqa narsalarga erkin faoliyat berib qo'ygan? Bizada birov bir nima qiladigan bo'lsa 10 marta tekshiriladi, 10 marta. Mana bitta do'stim jaridlar to'g'risida kino olyapti, bosqinchilik degan so'zni olib qo'yinglar, mustabil degan so'zni olib qo'yinglar. Nima haligacha bitta nima o'zbekiston televideniyasiga borsa nima hali jaridlarni hali mumkinmi gapirish deb maktab hali kitoblarini maktabda o'rgatadigan uchevniklarni olib ko'rsatsa, tarix kitoblarini ko'rsatsa, voy mani xotirjam bo'ldi, mumkin ekan deydi. Boshqasi armani dashnaklarni o'qib qo'yinglar, armandan nimasiga santeyadi nimalar millatiga unaqa unaqa degan gaplar bilan hamma joyda cheklashtiringan. Bu yerda nimaga bunaqa faoliyat berilgan? Kimini orqasida turibdi O'zbekiston hukumatida? Nima uchun bu narsa kerak? Nima uchun bu O'zbekistonga hozir oldimizda turgan muhim muammolar turibdi O'zbekistonning yechiladigan, ma'rifat bilan bog'liq, iqtisodiyot bilan bog'liq va hokazo. Bu o'yinlarga kirish O'zbekistonga hech qanaqa manfaatdor emas. O'zbekiston fundamental nuqtai nazarda hech nima olib kelmaydi. Buni bilib qo'yish kerak. Buni bilib qo'yish kerak. Buni bilib qo'yish kerak.